assalomu alaykum hurmatli dasturchilar bu darsda sizlar bilan bootstrap grid tizimi bilan tanishib o'tamiz grid tizimi xuddi jadvalga o'xshaydi lekin undan farqli tarafi u moslashuvchan hisoblanadi va u konteyner qator va ustunlardan iborat bo'ladi va u flexbox asosida qurilgan va bootstrap grid tizimi o'n ikkita ustun bo'yicha taqsimlanadi ya'ni uni uh, nimaligini hozir keyingi sahifalarda yaxshilab tushunib olamiz strukturasi quyidagicha ya'ni biza grid tizimidan foydalanishimiz uchun row va col klasslaridan foydalanishimiz kerak bo'ladi Row bu aynan qatorni hosil qiladi col bu ustunlarni hosil qiladi birinchi ro yozib olish kerak qatorni keyin ichida ustunlarni ko'rsatishimiz kerak bo'ladi masalan bu holatda mana 3 ta ustun bo'ladi 3 marta yozganimiz uchun 3 ta ustun bo'ladi va keyingisi yana alohida qator kelyapti va uni ham ichida 3 ta ustun kelgan va coll klassida yana o'lchamlarini bersak bo'ladi mana birinchi yulduzchani o'rnida biza o'sha o'lchamni ko'rsatishimiz kerak bo'ladi o'lcham harflar bilan ifodalanadi har bitta harf o'sha qaysidir o'lchamga to'g'ri keladi ya'ni small, small de, a, mana bu birinchisida ya'ni hech narsa kelmaydigan bo'lsa chiziqcha turibdi hech narsa keymaydigan bo'lsa bu eng kichkina telefonlar uchun mo'ljallangan bo'ladi keyingisi planshet undan keyingisi ya'ni medium bu kichkina o'lchamli noutbuklar uchun undan keyingisi katta o'lchamli va undan keyn undan ham katta o'lchamliga har birtasini o'lchamini hozir ko'rib o'tamiz Xo'p, keyingisi bu nechta ustunga to'g'ri kelishini e, ko'rsatishimiz kerak bo'ladi ya'ni 12 ta ustun bo'yicha taqsimlangan bo'lsa agar biz 3 yozadigan bo'lsak shu o'n 3 ta ustunni egallasin degani shunda 9 ta ustuni qoladi Xo'p. endi mana birinchi yulduzchani o'rnida biz aytdikki o'lchamini ko'rsatishimiz kerak u har bilan ifodalanadi A, bu harflarni har bittasiga qaysidir o'lcham to'g'ri keladi ya'ni bu narsa ana shu narsa keltirilgan bu bu sahifada masalan agarda hech qanaqa harf kelmaydigan bo'lsa bu o'sha telefonlar uchun mo'ljallangan aynan besh yuz yetmish olti pikselgacha bo'lgan o'lchamli telefonlarga mo'ljallangan bo'ladi keyingisi mana sm bu besh yuz yetmish olti pikselga teng ge, va undan katta bo'lgan o'lchamlarga mo'ljallangan va hokazo har bittasi o'lchamlari keltirilgan mana endi hozir biz misol e, yozib ko'ramiz shunda yana ham e, yaqqolroq bo'ladi indek html degan sahifa ochamiz shablon tashlaymiz va bustrap sni ko'chirib olishimiz kerak bo'ladi mana css bibliostekasini ko'chirib olamiz bu birinchi marta ochgan paytda mana shu bibliotekani ko'chirib oladi va keyingi gal shu keshdan olib ishlatvuradi ana yani endi konteyner yozamiz ya'ni bu konteyner nima ish qiladi bu o'rtaga o'rtaga olib kelib bu konteyner ichida hop mana konteyner yozdik buni yaxshi tarafi bu ikkita chetida masofa qoladi konteyner fluid degani ham bor buni hozir ko'rib o'tamiz mana yani endi grid tizimidan foydalanish uchun birinchi rov klassdan foydalanamiz va uni ichida nechta ustun bo'ladigan bo'lsa mana nuqta coll deb yozamiz masalan bizga hozir o'n ikkita ustun kerak bo'ladi mana qisqa usuldan foydalanamiz ko'paytirib o'n ikkini bosib enter bossak mana o'zi tashlab beradi ctrl olt bosib mana pastga bosdim pastga bosdim mana hammasini belgilab oldi mana bittada o'n ikkitasiga yozamiz ustun deb yozamiz va ajralib turish uchun ajralib turish uchun har bittasiga raqam beramiz mana raqamlarni yozib bo'ldik endi bitta natijani ko'ramiz hozir mana natijada mana manabunaqa ustunlar paydo bo'ldi hozir buni chegarasini ko'rib turishimiz uchun alohida hozir stil beramiz ya'ni sizlarga tushunarli bo'lishi uchun mana hozir konteynerga beramiz mana bunga background beramiz masalan o jigari keyingisiga mana row ichidagi divlarga nuqta qolib ketdi bunga background color beramiz yo'q bunga border beramiz ajratib turish uchun mana solid va bir piksel bo'lsin chegarani uzunligi qalinligi rangi hop rangi qizil bo'lsin mana hozir ko'radigan bo'lsak mana ajralib qoldi agarda sahifani mana o'lchamni o'zgartirsak mana moslashib ketaveradi o'zi moslashib ketaveradi agarda biz hozir f o'n ikkini bossak har xil рazmeрlarga har xil o'lcham bo'yicha biz tekshirsak bo'ladi ya'ni bu o'lchamlar nimani bildiradi bu aslida agar sizlarda mana bunaqa holatda bo'ladigan bo'lsa unda mana telefon bilan planshet ikonkasini bossanglar keyin mana bunaqa tepada ma, mana shu menyular ochiladi agarda bu qizil mana bu qizil ko'rinmayotgan bo'lsa mana hozir yopib qo'ydim mana bu joydan uchta nuqtani bosib ikkinchisini bosasizlar show media quie mana bu media so'rovlar biza yozgan edik esinglarda bo'lsa media so'rovlarni ya'ni telefon planshet va desktop uchun alohida yozgan edik bu mana bu tayyor butrap yozilgan media so'rovlar hisoblanadi shuning uchun unibiz ko'rib turibmiz mana biza hozir e, prezentatsiyada o'tdik mana bu o'lchamlar mana xuddi shu o'lchamlar mana mana shu media so'rovlari bilan ifodalangan mana bu xl mana bu lg large medium small va extra small eng kichkina o'lcham uchun mana buni siqib ko'rsa ham bo'ladi yoki e bosib ko'rsa ham bo'ladi farqi yo'q mana endi hozir biza umumiy hol uchun hozir yozdik ya'ni coll dedik bo'ldi ustunlarni sonini ko'rsatmadik u o'zi avtomat o'n ikkita ustun bo'yicha taqsimlab berdi mana o'n ikkita bo'yicha taqsimlab berdi biza siqsak mana o'zi to'g'irlab to'g'rirlab ketadi lekin biza agar buni xohlasak boshqacharoq qilish xohlasak biza klassiga o'shani ko'rsatishimiz kerak bo'ladi masalan deylik birni yozadigan bo'lsak shu shu joyga bu eng kichkina razmer uchun mana eng kichkina razmer uchun ya'ni eng kichkina razmer mana shu joyda bo'ladi mana ya'ni besh yuz yetmish olti pikseldan kichkina bo'lgan holat uchun har bitta ustuni bittadan ustini egallasin deyapmiz ya'ni bunda o'n ikkita ustun bo'ladi har bittasi alohida ustuni egallasin deyapmiz va agarda de aytsakki mana besh yuz yetmish olti pikseldan o'tgandan keyin har bittasi ikkitadan ustuni egallasin deydigan bo'lsak ya'ni unda ikkita qator bu bo'lib qoladi unda alohida aynan shu col sm uchun beramiz yani small ikkita ustuni yani egallasin mana shunda biza bundan agar oshiradigan bo'lsak mana besh yuz yetmish yani oltidan oshgandan keyin bu ana shu small bo'ladi o'shunda mana har bittasi ikkitadan ustunni egallaydi har bittasi ikkitadan ustun egallasa mana oltita ustun bo'lib qoldi ya'ni ikki karra olti o'n ikki o'n ikkitadan oshib ketsa mana pastga tushiroradi va mana keyingisiga yana o'zgartirish kirsak bo'ladi masalan keyingisi medium deylik unga uchta ustunni egallasi mana bunda hozir to'rtta ustun bo'lib qoladi mana shuni ichida mana shu smolga to'g'ri keladi smol oltita ustun bo'lib turadi bundan oshirsak mana o'zgaradi mana to'rtta ustun bo'lib qoladi nimaga chunki biza bu joyda uch ko'rsatdik o'n ikkini uchga bo'lsa to'rt bo'ladi mana to'rtta ustun paydo bo'ldi keyingisi va mana bu ikkitasiga yana beradigan bo'lsak bular mos ravishda la bo'ladi mana to'rttadan bo'lsin va keyingisi xl bo'ladi masalan oltita oltia bersak ikkita ustun bo'lib qoladi va har bittasida mana o'zgarish ko'rsak bo'ladi mana bu joyda uchta bo'ldi chunki biza to'g'ri berganmiz o'n ikkini to'rtga bo'lsa uch bo'ladi va keyingisi mana ikkita bo'lib qoldi mana shu tarzda biza har bittasini alohida alohida ko'rsak bo'ladi ya'ni biza tushunib oldik aynan md sm bular nima uchun kerak bo'lishini biza tushunib oldik agarda biza buni hammasini o'chirib tashlaydigan bo'lsak hammasini o'chirsak va bu shu holatda qoldiradigan bo'lsak mana coll birni mana hamma holat uchun mana bu tadbiq qilinyapti ya'ni biz agar buni masalan ikki deydigan bo'lsak hamma holat uchun mana shu turibdi hamma holat uchun ya'ni biza faqat bittasini yozsak masalan eng kichkinasini undan tepasidagi uchun eng undan tepasidagi katta o'lchamlar uchun ham xuddi shu narsa tadbiq qilinadi agar hozir biza mana o masalan medium deb masalan olti bersak aynan shu mediumga kelgan paytda va undan katta bo'lganlar uchun o'sha o'sha tadbiq qilinadi ya'ni bizada uh, medium mana mana bu joyda mana uh, bu undan oldingisida mana mana bu css tadbiq qilinyapti ya'ni bu eng kichkina holat uchun aslida bu holat uchun edi lekin mana mana bu uh, small uh, uchun ham aynan shu narsa tadbiq qilingan chunki small uchun biz alohida ko'rsatmadik ko'rsatmaganimiz uchun undan oldingisida nechi ko'rsatgan bo'lsa o'shani oladi lekin mana mediumda biza olti ko'rsatganimiz uchun oltin oltiyapti va undan keyingilari ham xuddi shu oltini olib ketaveradi demak tushunib olgan bo'lsak endi vazifaga o'tamiz sizlarga vazifa beraman shu vazifani bajarishinglar kerak bo'ladi demak vazifa quyidagicha sizlar ikkita ikkita o'lcham uchun ko'rsatishinglar kerak bo'ladi birinchisi xl o'lchami uchun ya'ni xlda o'n ikkita ustun bo'lishi kerak grid tizimidan shunaqa foydalanishlar kerakki mana rasmda ko'rsatilgani kabi mana Hoz turktu, xl hozir yani mana bo xl turibdi mana b chegara xl bo'lgan paytda 12 ta ustun bo'lib qoladi qolgan holatlar ta ustundan iborat ya'ni xl dan biza kamaytirsak mana bu holatda 4 ta ustun bo'lib qolish kerak bo'ladi hamma holat uchun 4 ta ustun faqatgina xl uchun 12 ta ustun bo'lish kerak va mana bu stillarni ham to'g'rilash kerak ya'ni matnni rangi oq rang har birta bitta Uma grid rangi orqa background rangi mana ko'k rang bo'ladi shu stillarni berishinglar kerak bo'ladi endi videoni to'xtatib turasizlar va vazifaga o'tasizlar man davom etaman demak ikkita de biza aytdikki mana kichkina razmerni bersak qolgan undan katta razmerlar uchun ham xuddi shu tadbiq qilinadi dedik demak hozir bizada de to'rtta ustun bo'lishi kerak to'rtta ustun bo'lishi uchun biza uch berishimiz kerak chunki o'n ikkini uchga bo'lsa to'rt bo'ladi uchib beramiz hozir boshqatdan beramiz pastga tushib ketib qoldi uchib beramiz tort to'rtta ustun bo'ladi va xl uchun mana xl uchun bizda o'n ikkita ustun bo'lishi uchun biz birni beramiz va natijani ko'ramiz mana to'rtta ustun hammasi to'rtta ustun faqatgina xelda mana o'n ikkita ustun bo'lib qoldi endi stillarni to'g'irlab beramiz to'g'irlaymiz stillarni demak bizda orqasida ko'k rang mana yani, tekshiramiz ko'k rang bo'ldi va chegarani rangi oq yani, rang mana chegara rangi oq rang bo'ldi endi matnni rangini o'zgartiramiz yana matn xuddi shu divi ichida ya'ni bu divi ichida de. demak biza shu joyni o'ziga beramiz color deymiz bunga white deymiz mana shunda xuddi shu e, vazifa bajarilgan bo'ladi de. demak bugungi vazifa shulardan iborat keyingi darsda ko'rishguncha xayr sog' bo'ling salomat bo'ling